Diqqat to'xtang. Onangiz sizni dunyoga keltirayotgan vaqtda qay darajada azob chekkanligi yoki qanday og'riqni his qilganligini bilishni xohlaysizmi? Unda videoni oxirigacha ko'ring. Balki shunda onangizni ko'proq qadrlashingizga bu video sababchi bo'lar. Insonlarda og'riq yoki azob shkalasi del hisob birligida o'lchanadi. Ayollar tug'ruq paytida 57 delga teng og'riqqa bardosh berishlariga to'g'ri keladi yoki shunday og'riqni his qiladi. Misol tariqasida aytib o'tishimiz kerakki, kuchli harbiy tayyorgarlikka ega bardoshli askarlar 45 dan 50 delgacha bo'lgan og'riqqa chiday olishadi. Undan ortiq og'riqlar esa ularni aqldan ozishiga sababchi bo'ladi. Yana ham tasavvur qilishingiz uchun 20 ta suyagingiz singandagi og'riq qanday bo'lishini tasavvur qilishingiz mumkin. Bizni eng kuchli va bardoshli askar ham chiday olmaydigan azob uqubatda dunyoga keltirgan onalarimizni e'zozlaylik va bu videoni onalarini yaxshi ko'radigan insonlarga, do'stlarimizga jo'natib qo'yaylik. Like bosish esa esdan chiqmasin.